Olamiz, sotamiz kanalimizda 23 500 dollarga BYD chempion mashina sotuvimizda. Mashina 605 kilometrlik запас ход lisi, краска lari top toza, пробег i ham katta emas. Bunaqa narxlar hamma joyda ham uchrayvermaydi. Bemalol olib foydalanib qolishingiz mumkin. Тонировка lar urilgan, qiruv chizuvlari yo'q, краска lari top toza, olib haydashingiz uchun tayyor mashina. Ko'rishingiz mumkin. Mana salon ko'rinishlari ham zo'r holatda, tinuv, полностью химчистка bo'lgan mashina. От и до химчистка bo'lgan. Mana salonlari lyuklarigacha ishlab turibdi. 49 ming kilometr yurgan. Bularga bilasizlar, 49 ming пробег emas, konditsioneri yo'q-u, mana yaxlatib yuborgan. Elektromobilni konditsioneri baribir zo'r ishlaydi. Mana orqa salon ko'rinishlarini ko'ryapsizlar. Ideal holatda turibdi. Ulgurib qolinglar, bunaqa narxlarda bunaqa mashinalar hadeb ham chiqavermaydi. Краска lari top toza, 2023 yil, 23 500 dollar. Pastda nomer qoldiraman, bemalol telefon qilib baraka qilishinglar mumkin.